O'g'il bola qiz bola tanlamaydigan mashq krossovkamizni necha pulda bo'lishini o'rta olib, kommentariyada yozib qoldiringlar. Javoblarni kutamiz. New Balance. Havodas. Hozir. Adidas kampuslarimiz o'rta olib. Ranglari bilan bor, setkali variantlari ham bor, kuzgi variantlari ham bor. Krossovkalarimiz aniqaylik vabshe zo'r. Bog'lari ham ikkitadan-da, xohlagan subyerida, xohlagan bog'iridan foydalanib, chiroyli qilib oladi. Biz bu qatordagi ko'p krossovkalarimizni jins tanlamaydi desam-da. Tepada mana oq krossovkalarimiz bor ekan.